Bitta oilani boqib, o'zini ham boqadi. Daromad ham chiqaradi shu mol. Yaxshi molni bolasi, osti ham zo'r. Yaxshi sut beradi-da shu mollar. Ola parod. Ola порода lar sutga yaxshi, a? Assalomu alaykum, Chorva Gold kanalining qadri baland obunachilari, chorvador aka uka, do'sti birodarlar. Mana bunday yosh, sifatli xunojin ishqibozlari. Obunachilar bittadan layklarni bosib, kanalni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xohlasa, narxlarni o'ta qulay qilib chiqarishga harakat qilamiz. Bugungi sana 23 mart 2026 yil, Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Qatag'on qishlog'idan Odiljonga mana shunday sifatli yosh xunojinlar kelgan. Sigir qilaman degan qidirib yurgan obunachilarimiz aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, narxlar o'ta qulay bo'ladi. Odiljon, charchamasdan. Odiljon, biz yaxshimi, charchamasdan. Qo'lga nima bo'ldi bu? Mollar siz. Mollar sizdimi? Mollar. Ovqat bermayapti, birodar, siz bering. Xudo xohlasa, bugungi assortiment ekan mollar, a? Ha, xudo xohlasa, yaxshi aka. 4-5 oralarda buqalar qo'shsa ham bo'laveradi. Kuyaqlari kichkina, yosharib ketaveradi. Bo'ldi. Eng yiriklari mana shu aka. Yirigidan boshlaymiz birinchisiga. Hamma ola порода sidan boshlaymiz. Ola порода so'ragan obunachilarimizga. Obunachilar bittadan layklarni bosib turasizlar. Xudo xohlasa. Endi odat bo'lib qolgan bo'y o'lchash. Iloji o'lchab beramiz. Bo'ldi. 1.12. Bir 12. Hisoblashaveradi. Bo'ldi. 1.10. 1.10 vaqt olishaverar ekanda. Obunachilar, ostini ham ko'rsatib ketamiz. Sizlar uchun maxsus bo'ladi. Osti ham zo'r. Hurkanroq ekan, a? O'zi ovqat berish boshlandi bularga. Ketgan endi. O'zimizni molimizga qaraymiz bularga. Mana shu kepagini ham kunjaramiz bo'lsa, kunjaramizni ham beramiz. Bo'ldi. Endi qarayapsiz, buning badani zo'r-da hozir. Bo'ldi. Nechtasini bitta qo'yamiz endi buni? Uchtasini. Uchtasini, ya. Birinchisi bu. Ikkinchisi bu. Черный пестра mana. Jonivor. Бирка lari ham bor ekan, a? Xudo. Aka. Mana shuni boqib qo'ysin, xudo xohlasa, bitta oilani boqib, o'zini ham boqadi. Daromad ham chiqaradi shu mol. Yaxshi molni bolasi, osti ham zo'r. Yaxshi sut beradi-da shu mollar. Ola parod. Ola порода lar sutga yaxshi, a? Uchinchisiga. Uchtasi bitta bo'ladi. Obunachilar, orqa korpusiga alohida e'tibor berasizlar, jonivorni qarang. Aka, bo'yini 1.20, 1.15 demayman, cho'sini 1.10 плюс hisoblashaveradi. 1.10. Suyagi zo'r buni. 1.10 плюс. O shoxiga qarashmaydi-da. Suyagi zo'r lekin. Suyagi, коробка si yaxshi ekan, xudo Коробка xohlasa. Yemoq ichmoqlar, xudo xohlasa, yaxshi, a? 5 kun sinab olishaveradi. 5 kun bo'lsa bo'ynimizda. Faqat mol yeydigan narsani bersa bo'ldi. U achigan po'choq, u boshqa narsa berilsa, oshqozon buziladi. 2 kunda buziladi, 3-kuni uka yemayapti deb telefon qilishlar mumkin. Shuning uchun mol yeydigan narsani 5 kun sinab olishaveradi. 5 kun sinab olishaveradi. Qovani o'zlari bilishadi keyin nima bersa. Bo'ldi. Hop. Buni endi доставка sini qayergacha beramiz? Доставка, aka, Vodiyga, Toshkentgacha. Vodiyga, Toshkentgacha. Vodiyga и Toshkentga ham. Keyin undan oyoqlarni kelishamiz. Bo'ldi. Endi Toshkentgacha uchalasini imkon bor. narxini bir chiroyli qilib. Aka, 14 million 800 emas. 14 million 800 emas. 14 million 700 emas. 14 million 600 bo'lsa. 14 million 600 dan. 14 million 600 dan ketaveradi mana shu. Uch bir joyga bo'lsa. Bir joyga. Lekin buni o'zi bo'lsa, 15 ga ham beraymi? Bitta o'zini tanlab Bitta o'zi olishga. bo'lsa. Bu ichida eng lideri. Keyingi ichida monosi. Birinchidan. Плюс lari bor. Ha. Obunachilar, Ko'ryapsiz? alohida e'tibor berasiz. Mol zo'r mol bo'ladi. Bo'ldi. Chunki kelajagi bor-da, xudo xohlasa. Mollar, xudo xohlasa, yaxshi ekan. Orqa korpuslari ham, obunachilar, ko'ring, o'ta ham elli. Ko'ring. Endida narxini yana ham chiroyli qilaylik. Sizga o'zi zo'r narx qildim. Qo'lda siltardimi? Qo'lni Men ham sal baroqdan ushlaymiz endi. Yo'q, akam. O'zi 14 million 600 yaxshi bo'ldi. Mana shu yuzini ham olib tashlaylik. Yuzini ham olib tashlayveramiz, menga farqi yo'q, lekin tushib bermaslikka to'g'ri kelib qoladi. Barakasini bersin. 14,5 dan. 14,5 dan keyin o'tib bermaslik kerak, obunachilarni ham xursand qilish kerak. Picha picha xil yo'l. 14 million so'mdan ozgina kam bor. 14 million 500 dan. Cho'z. Ha, shunadi. Endi 14 milliondan yana tushib berarmikinsan deb turdim. 14,5 million so'mdan ozgina yo'l qo'yib berasan, xudo xohlasa. Ketamizda, kech bo'ldi. Charchadim. Yengil charchovlar bor. Lekin bunani ham qo'shib olishadi. 14,5 dan mana. 14,5 dan to'rttasini. To'rtta suyak bo'ldi. Bo'ldi, akalar. Shu yerni ko'ring. Ha, jonivor. Bu ham uzun ekan, ha. Obunachilar, sog'lik salomatligi xudo xohlasa joyida, hashagini yeb turibdi. Lekin unojini, aka, haligisi yo'q, xolasdan novvosdan past yeri yo'q. Ha, shu bo'lsa bo'ladi, narxi 20 ni ustiga chiqib ketib qoladi. Mana, akalar, xudo xohlasa uni ham bo'yi mana shular bilan bir xil to'rttasi. Keyingilarni ko'ring. Keyingisiga nechta qo'yamiz? Aka, mana jupini olib qo'ysin, mana shu ham Fatma Zuhra lekin. Ikkalasini, ya. Birinchisi buni. Aha, u birinchisi. Yettitasi bor. Yettita. Ikkita. Uchinchisi. To'rtinchisi. To'rtinchisi. Beshinchisi. Beshinchisi. Buni oltinchisi. Oltita bo'ldi, aka. Mana yettita bo'lishi kerak. Bu oraga baylanib qoldi. Shundan yettita bo'ladi bu ola порода. Mana shu ola bilan yettita. Aha. Ko'ryapsiz, ovqatga tashlashini. Akalar, mana hashagini xudo xohlasa. Buni aytib qo'yavering hozir. Bu, aka, 10 million 800 ga beraveraman bu ola порода. Ha, 10 million 800 ga ketaveradi. Qolgan yettitasini. Aha. Yettitasi. Qolgan yettitasini, aka. Mana shundan boshlanadi. 10 dan boshlanadi. Ha, ana shundan boshlanadi. 13 million 600 dan da. 13 million 600 dan. Bo'pti, 13 million 500 dan da, ulardan 1 million past 1 yuradi. million past bo'lyapti. Savdosi bor, xudo Savdosi xohlasa. bor. Bo'ldi. Akalar, mana ko'ring, xudo xohlasa. Bundan tortishmas ekansiz, aytaylar, tortsangiz kerak deb balandroq aytadi. Ha, qani? 100 ming emas, 200 ming emas, 300 ming tushib qo'yamiz. Layk bosganga, kommentariy yozganga, kanalga obuna bo'lganga mana 300 ming so'm minus. Layk bosdim, obuna ham bo'ldim, kommentariy ham yozdim degan 300 ming bonus. 300 ming bonus. Shunda 13 million 200 ming so'mdan to'g'ri kelyaptimi? Qolgani o'zlariga. 13 million 200 ming so'mdan savdosi bor obunachilarga. 200 ming so'mdan. Yettitasi. Yettitasi. Lekin Plyus minusini ham aytib hammasini ketganda. Tosh tarozi bor, 5 bo'lib beraverman. Buning ichida 13 million 200 dan pastda ham bor. И tepaga chiqib ketishda ham bor. Bo'ldi. 13 million 200 dan tepasida ham bor. Bo'ylari bag'i nechi chiqadi, oxiri nechi tugaydi? Shuni ham aytib ketaylik, a. Oyoqni ham sindirmasin. Aka, 1.10. Bo'ylari ulardan qolishmaydi. Aha, 1.10 dan. 1.10 dan. 1.10 dan, akalar, ozgina pastlab boradi xudo xohlasa. Bu jichak ham 2 sant ekan, 1.10, aka. 2 sant ekan, 1.10. 2 sant farq qilar ekan xolos, aka. Xudo xohlasa bugunga shular, a? Xudo xohlasa bugunga shular. Manzil tayin, adres tayin kelishaveradi, yana bor. Ko'p. Доставка lar Chiqaveradi. Доставка lar bor. Доставка lar ekan, Toshkentga. Akalar, mana hammasi hashagini yeb turib, sog'lik salomatligi xudo xohlasa joyida hammasini. Videoni ko'rayotgan obunachilarimiz bo'lsa, bittadan layklarni bosib qo'yasizlar. Ha, sog'lik salomatlikda keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling, akalar.